Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 28-noyabr 2022-yil. Mana O'zbekistonga O'zbekiston avtobusimiz Moskvadan Toshkentga qarab mana yo'l oladi. Xudo xohlasa 2,5 sutkada kirib boradi mana avtobusimiz. Hozir Moskvani stoloviyaga to'xtadik. Xudo xohlasa hozir oqlanib yuriladi. Mana O'zbekiston nomeri, Qozoq nomeri emas. Ko'pchilik aytishadiki, Qozoq nomeri yarim yo'lga borib, to'xtab tushirib ketiradi deyiladi. Yolg'on gap. Как положено Toshkentga metro Sobir Rahimovga boradi, keyin Quyliq Petakka boradi. Mana shu avtobusimiz Toshkent nomerida. Mana avtobusimiz. Hozir ichini ham qolamiz. Assalomu alaykum. Aka, bugun chiqdi nechchi? Aytingda, mana keyingi nimalar siz uchun? 28. Xo'p. Qayerga ketyapsiz? Toshkentga. Sizdan keyingi vatandoshlarimiz ishonishi uchun mana shuni olyapmiz. Agar qarshi bo'lmasangiz, YouTube'ga qo'yilmaydi. Prosto odamlarga ishonish uchun. Ishonarli ekan shu kompaniya. Pulim yo'q bo'lsa ham olib ketyapsiz. Mana, puliz yo'q, mana ayting, pulni borib Toshkentdan daji berishga shunda kelishib mana olib ketyapmiz. Agar kimda kim Toshkent ketmoqchi bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, bemalol o'zimiz jo'natib yuboramiz. Telefon raqamimiz 8965 212 98 84. Любой время телефон qilinglar, 24 soat ana shu telefon raqamlarimiz ishlaydi. Moskvadan Toshkentga qarab nasib bo'lsa yo'l oladi. Xudo xohlasa 2,5 sutkadan keyin mashinamiz Toshkentga yetib boradi. Agar bilet kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Esan-omon hamma vatanga yetib oladi. Mana как положено samolyotdan kamchiligi yo'q, mashinalarni mana bu yerga issiq suv, sovuq suv imkoniyati bor. Mana tualeti bor, televizori bor. Oldida ham televizori bor. Agar bilet kerak bo'lsa, ekrandagi raqam 965 212 98 84 ga qo'ng'iroq qilasizlar. 28-noyabr 2022-yil, mana O'zbekiston nomeridan mashinamiz Rossiyadan Xudo xohlasa Toshkentga qarab yo'l oldi. Mana mashinamiz. Nasib bo'lsa 2,5 sutkadan keyin uyga yetib boradi. Bemalol agar nomer ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. 965 212 98 84 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaringiz, nasib bo'lsa hamma eson-omon vatanga yetib oladi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 28 noyabr 2022-yil Toshkentdan prima Moskvaga mana reysimiz yo'lga chiqdi. Aka, shu reysimiz yoqdimi sizlarga? Qulaylik taraflari bormi sizlarga shuni? Xudo xohlasa endi mana shu reyslarimiz har doim bo'ladi. Hozircha haftaga 2 reys. Xudo xohlasa Cherin bo'ladi. Oxiriga borib har kuni Xudo xohlasa Toshkentdan ham Moskvadan ham har kuni reysda qo'yamiz. Agar mana shu yoqqan bo'lsa, bir dona like, podpisa bosib qo'ysanglar, shu keng tarqalish uchun, aka-ukalar ko'rib ishonch hosil qilish uchun. Qanday borsanglar xuddi shunday gapirib tashlayveringlar. Farq yo'q. Zo'r bo'lsa zo'r, qishiq joy bo'lsa qishiq joyini ham aytaverasiz. Sog'lik, omonlik, yaxshi yetolinglar hammalaringiz. Aziz vatandoshlar, mana bugun 28 noyabr 2022-yil Toshkentdan Primoy Moskvaga reysimiz yo'lga chiqdi. Aka-ukalar, ekrandagi nomerga bemalol bog'lanishlaringiz mumkin, bemalol ma'lumot olishlaringiz mumkin. Toshkentdan Moskvaga. Mana bu ikkinchi reysimiz, Xudo xohlasa mana payshanba kuni yuramiz bunda. Toshkentdan Primoy Moskvaga.